بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نور الإيزاح كتاب إمام شرم بلاليقني قلم لارجة منصوب حنفي في خني إبادة qismidagi matn sanalmish kitobning 7-chi darsini qaytadan eslab olamiz va undan so'ng 8-chi darsimizga o'tamiz. 7-chi darsda tahoratni buzuvchi narsalarni sanab o'tilgan edi. Muallif 12 narsani sanab zikr qilgan edilar. Shulardan ikki yo'ldan chiqqan najosat, baul va g'oyit, inson najosati va qon ko'rmay tug'ishlik ayollarda, ikki yo'ldan boshqa joydan oqqan qon va yiring va shu kabi najosatlar, og'iz to'lib taom, suv, qotib qolgan qon yoki safro qayt qilish va tupukka g'olib kelgan qonni, ya'niki qon tupukka aralashsa, g'olib kelsa yoki unga teng keladigan bo'lsa, u ham tahoratni sindiradi deb zikr qilgan edilar. Va maqad, ya'ni insonni dumbasi yerga o'rnamagan holda uxlashi ham va sahih qo'lga ko'ra uyg'onishidan oldin maqadi yerdan ko'tarilgan kishi ham oxirigacha yotib qolmasa ham tahorati sinadi. Xushdan ketish, jinni bo'lish, mastlik, balog'atga yetgan uyg'oq kishining ruku sajdali to'la to'kis namozda qahqahali kulishi, qahqaha otib kulishi va oxirda uyg'oq zakar bilan farzga kiyimsiz holda tegish ham tahoratni sindiradi deb zikr qilingan edi. Ana undan so'ng tahoratni buzmaydigan narsalarni zikr qilingan keyingi faslda. Unda 10 narsa tahoratni buzmaydi deb aytdilar. Tanada joyidan oqmagan holda oqqan qon, ya'niki biroq qo'lini kesib olsa yoki tilinsa, shunda qonni qizil rangi ko'rindi-ku, lekin u teriga oqib o'tmasa, bu tahoratni buzmaydi deyildi. Ya'niki joyidan oqmagan qon. Va forschada rushta deyiladigan teriga o'xshash go'shtni tushishi, tirnoq yonida bo'ladigan bir teriga o'xshagan narsa. Yara, quloq va burundan qurib chiqishi, zakarni ushlash, ayolni ushlash, og'iz to'lmay qusish, balg'am qusish, agar ko'p bo'lsa ham, maqada ko'tarilishi ehtimoli bo'lgan uxlayotgan odamning tebranishi, yerga o'rnashib uxlash. Namoz o'quvchining uxlashi sunnatga muvofiq hayotda bo'lsa va shu bilan tahoratga aloqador mavzuga yakun yasadilar. Bugungi yangi darsimiz inshaalloh g'usl haqida bo'ladi. Faslun fima yujibul ihtisal. Yuftaradul ghuslu bi wahidin min sab'ati ashya. Khurujul maniyyi ila zahiril jasadi idzan fasala an maqarrihi bi shahwatin min ghayri jima' wa tawari hashafatin wa qadruha min maqtu'iha fi ahadi sabili adamiyyin hayy. وإنزال المني بوطء ميتة أو بهيمة ووجود ماء رقيق بعد النوم إذا لم يكن ذكره منتشرا قبل النوم ووجود بلل ظنه منيا بعد إفاقته من سكر وإغماء وبحيد ونفاس ولو حصلت الأشياء المذكورة قبل الإسلام في الأصح ويفترض تغسيل الميت كفاية. Yangi faslimiz g'uslning vojib qiluvchi narsalar. G'uslni vojib qiluvchi narsalar. G'usl 7 narsaning biri bilan farz bo'ladi. Qaror topgan joyidan shahvat bilan qo'zg'algan manining jasadning tashqarisiga qo'shilishsiz chiqishi. Qaror topgan joyi deyilgani ulamolarning aytishi bo'yicha inson erkak kishining manisi shu belida bo'ladi. Ana o'sha yerdan qo'zg'alishida shahvat bilan bo'lishi kerak.
Endi shahvatsiz qo'zg'aladigan bo'lsa, deylik, kimdir beliga ursa yoki og'ir narsa ko'targanda qandaydir sababga ko'ra manisi chiqib ketadigan bo'lsa, u shahvatsiz emas, illat yuzasidan chiqdi. Unda usul vojib bo'lmaydi deyishgan. Va mani qo'zg'alishi bilan keyin nima jasadni tashqarisiga chiqishligi kerak. Bu bilan g'usl vojib bo'ladi, birinchi narsa. Tirik odamning ikki yo'ldan biriga zakarni boshi, ya'ni zakarni boshi deyilganda miqdori xatna qilingan joydan g'oyib bo'lishligi. Hayvon yoki o'limtaga qo'shilib mani tushishi, inzo bo'lishi. Uyqudan oldin zakari uyg'oq bo'lmagan kishi uyqudan keyin suyuqlik ko'rsa. Chunki uyqudan oldin zakari uyg'oq bo'ladigan bo'lsa, unda mazi chiqqan bo'lishi mumkin. U bilan g'usl vojib bo'lmaydi. Hop, mastlik yoki xushdan ketgandan so'ng o'ziga kelganda namlik ko'rsa kiyimida yoki badanida, uni mani deb o'ylasa, bunda ham g'usl vojib bo'ladi. Hayz tugagandan so'ng, nifos tugagandan so'ng g'usl vojib bo'ladi. Yuqoridagi narsalar islomni qabul qilishdan oldin sodir bo'lsa ham g'usl farz bo'ladi. Ya'niki bir kishi islomni qabul qildi va shu islomni qabul qilishidan oldin yuqoridagi aytib o'tilgan narsalardan birortasi bo'lgan bo'lsa, u odamga ham g'usl qilishlik farz bo'ladi. Va o'likni, ya'niki mayyitni yuvishlik farzi kifoya hisoblanadi. Ya'niki ummatga, shu yon atrofida bo'lgan musulmonlarga farzi kifoya bo'ladi. Ba'zilar uni mayyitni g'usl qilib kafanlansa, hammaning bo'ynidan soqit bo'ladi. Faslun fi ma la yajibu al-ihtisal minhu. 10 ashiya la yughtasal minha. Mazi, wadi, wahtilam bila balal wa wiladatu min ghayri ru'yati damin ba'daha fi as-sahih. وعلاج بخرقة مانعة من وجود اللذة وحقنة وإدخال إصبع ونحوه في أحد السبيلين ووطء بهيمة أو ميتة من غير إنزال وإصابة بكر لم تزل بكارتها من غير إنزال. عند غسل واجب قلما يدقى الناس لا والناس دان غسل قلما يدقى يعني كون ناس بولسا غسل قلما يدقى مازي. Agar mazi tushadigan bo'lsa, insonni shahvati qo'ziganda zakaridan chiqadigan narsaga mazi deyiladi. U bilan g'usl vojib bo'lmaydi, balki tahorat sinadi. Vadi, bu ham bavul qilgandan keyin ba'zi holatlarda quyuq rangi oqqa yaqin bo'lgan suyuqlik chiqadi. Buni vadi deyiladi. Bu ham nima bo'ladi? G'uslni vojib qilmaydi. Namsizlik, namliksiz ehtilom bo'lishlik, ya'niki tushida bir ma'qul narsani ko'rib, ixtilom bo'ladigan narsani ko'rib, lekin uyg'onganida kiyimida yoki badanida namlik topmasa, bu unda ham nima bo'ladi? G'usl vojib bo'lmaydi. To'g'ri qavlga ko'ra, qon ko'rmay tug'ish ham g'uslni vojib qilmaydi. Xo'p, lazzatni man qiluvchi mato bilan o'ralgan zakarni iloj qilishlik, kirazishlik, bu ham usulni vojib qilmaydi. Klizma qilishlik, ikki yo'ldan biriga barmoq yoki shunga o'xshash narsani kirgazishlik, jonivorga yoki o'limtaga inzon qilmasdan qo'shilishlik, ya'niki mani tushmasdan qo'shilishlik. Bokira ayolga bokiraligi ketmagan holda inzonsiz yaqinlik qilish ham usulni vojib qilmaydi. Shu bilan g'uslni vojib qiluvchi va g'uslni vojib qilmaydigan, yoki u bilan g'usl vojib bo'lmaydigan narsalarni zikri tugadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.